Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yo'qda ro'xshashi. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yo'qda ro'xshashi. Mana, mana, mana eng zo'r oila. Kayfiyatimiz doim joyda. Har kunlik hamrohimiz kulgu. Kulgu umr uchun bu foyda. Onda sonda bo'lib turar kamchiliklar ham, ammo tezda hammasiga berilar barham. Eng ahil oilamiz bizlar jamul jam. Begona alam bizga begona turg'an. Xonadonda kun tunda alo kayfiyat. Uzilmaydi hech qachon mehr oqibat. Zerikishga vaqt yo'q bo'lmaydi fursat. Yaxshi yeflar oilasida yaxshi kayfiyat. Yaxshi yeflar. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahil oila ular bir oila. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahil oila ular bir oila. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yo'qda ro'xshashi. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yo'qda ro'xshashi. Yana shu oila, o'xshashi yo'q mana shu oila. Kulib yengar kelsa ham qayg'u, qayg'u kulmas kulgu bor joyda. Tugamasdek ko'rinsa ham mojarolari, uzilmaydi buzilmaydi asablari. Yaxshigina shoshuvli deydi yo'lar. Ha, tinchlikmi o'zi? Tinchlikmi kelin? Xullas, sizlarni yig'ishimdan maqsad? Vaziyat juda ham og'ir. Voy, ko'rib turgan bo'lsanglar, hammani kayfiyati yo'q. Tushkun ahvolda. Ularni ko'rib, mening ham asabim buzilib ketyapti. Menga siqilish mumkin emas. Siqilmang, siqilmang. Yashang kelin. Sizga ham sezildimi shu vaziyat? Sezildi. Ana. Sezmabman, oshxonada ish qilib o'ralashib ahamiyat bermadim. Men ham sezmabman. O'zi nima bo'lyapti? Hozir nechinchi yil? Qaysi davrda yashayapmiz? Deysanama, indamasa. Xullas, sizlarning yig'ishimdan maqsad biron bir tayinli fikr chiqadimi deb o'ylovdim. Shirin opa, sizni yoshingiz kattaroq, fikr yo'qmi? Endi men nima desam ekan? Bu tushkun kayfiyatga qo'shilib bir kasallik orttirmaylik. Shuning uchun imkon qadar imkoniyatdan kelib chiqib shirin, baquvvat ovqatlar qilib pishirib yeb o'tirish kerakmikin? Tomog'idan qil ham o'tmayapti shirin opa, qanaqa ovqat? Rahmat. Damlamalarimdan qaynatib bersammikin damlama. Kelin. Damlamalaringizni o'zingiz iching, o'zingizga foyda. Ha, shu vaziyat topildi deguncha hech kim ichmaydigan damlamalaringizni tiqishtirasiz shu yerga. Ha. Menga bir fikr keldi. Ha? Holida. Musiqalarni qo'yib, raqslarga tushib, kayfiyatni ko'tarib, bir hashar uyushtiramizmi? Bahonada hamma joy toza bo'lib qolardi. Ha? To'g'ri? Ha? Yo'q. Biron bir tayinli fikr chiqarmikin deb o'ylamman sizdan. Qanaqa o'yin kulgi? Menda zo'r fikr kelib turibdi-yu. Palakat ismiga kelmayapti. Xo'sh. Haligi. Psixmida. Haligi nimadir deya? Psixolog. Yashang kelin. Psixolog chaqirishimiz kerak. Ha, bahonada o'zimizni ham tekshirtirib olardik. Meni ham? Ha, seni ham ko'rsatamiz. Sizni ham davolaydi. Foyda beradimi ish qilib? Albatta. Chunki psixolog insonning ruhiyatini davolaydi. Yo'q. Shunaqa. A, bormi sizda tanish? Bor, albatta. Opam bo'ladi o'zim. Opachiz. Hay! Chaqiring. Chaqiramiz psixologni. Ana, demak, stop. Psixolog chaqiramiz. Yaşayın. Alo. Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Man Nafisama. Opajon. Haligi yordamingiz kerak edi. Yordam bera olasizmi?
Tuhta tuhta tuhta. Vay. Aka qo'rqib ketdi. Tushur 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 tushur. Zo'r chiqdimi qani? Instagramga qo'yasan, keyin Instagramingni o'chirasan. Tushundingmi? Kirmaysan Instagram. Keyin meni ham admitga qilib qo'y. Qarang, zo'r chiqdi. Bo'pti. Sen rasmga tushaver, men ketdim. Qatki ketyapsiz? Ishlon aylanib kelay. Aka, men ham boray. Yo'q, avval men, keyin sen. Ko'zdan kechirib chiqishim kerak. Shu. Unda rasmga tushadigan joylar bo'lsa eting menga, xo'p? Unda rasmga tushadigan joylar bo'lsa eting, rasmga uchamiz. Yo'q, bo'pti. Bo'pti. Opacho, kutib qolmadingizmi? Biroz kutdim. Xo'sh, nima gap? Xullas, chaqirishni maqsad Jonbek akam ishlari o'xshamayapti. Ofisni ham topshirvordilar. Hamma tushkun kayfiyatda. Hamma joyda tushkunlik, tushkun ahvolda. Bo'ldi. Sekin, o'zingizni bossing, chuqur-chuqur nafas oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, endi chuqur nafas olamiz. Chuqur, chuqur nafas olamiz. Ha. Endi mana shu holda sekin menga tushuntirasiz. O'xshamayapti. O'xshamaydi baribir. O'xshaydi. Siz sekinroq gapiring. Opacho, bu turishda men 3 kunni ham tushuntirib bera olmayman-ku. Nega endi? Menga qarang. Endi xotirjamlik bilan o'ylab olamiz qisqacha. Menga tushuntir. Qisqasi, oilamizni tushkunlikdan chiqarishingiz kerak. Ha. Albatta. Albatta chiqaraman. Men ruxsatnomasman-ku. Chiqarasizmi, opacho? Butun oilani yig'ing, xo'p? Butun oilamizmi? Albatta. Yig'ish kerakmi? Rahmat aka. Vay, kaşmar. Opacho, ismiladi. Rahmat aka. Sekin. Vay. Ha, tinchlikmi? Qayerda yuribsiz? Vay, kelin, sal sekinroq baqirsangiz bo'lmaydimi? Ovozingiz borki, mahallaning narigi boshiga eshitilyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarda shunaqa hamma baqiradimi? Qat rahmat aka, butun oilani yig'ish kerak. Xo'p. Psixolog. Ha? Butun oilani yig'ish kerak, devonman. Charchamayapsizmi? Ha. Kim? Psixolog. Psix, shumi? Psixolog. Holaringiz yaxshimi? Meni tushundingiz. Boring, bo'la qoling, ishingizni qiling. Siz yig'disiz, hozir yig'amiz-da. Rahmat. Kutaman. Siz bo'ling. Sekinroq. Baqirvordim opacho. Ey, Otabek, Jonibek qaydasizlar? Buta oylandi oling. Yaxshi ham spor opacho. Nima qilardim sportmasiz? Yaxshi bo'ladi. Oylaring. Ustak, bizga yaxshilik qilaman deb keldik xonim. Hech yaxshilik qilmaysan. Chiroyli qiz ekan juda. Rahmat. Jumotur. Endi keyingi mashqqa o'tamiz. Hamma tabassum bilan
quvonchli kunni eslasin. Senga bitta savolim bor. Baxtlimisan? Albatta baxtliman. Rostanammi? Asosiysi xotirjamlik. Ana o'shanda eng yomon kunlarni unutasiz. Xo'sh. Aha. Qalay? Sal pastroq chiring. Ana shunaqa. Yuring. Qan ket. Voy, topdim. Topdim hoji. Nimani topding? Nimani? Kasimni cho'ntagida ekan. Nima? Nima? Voy, pul 100 dollar. 100 dollar. Nima oldi 100 dollar? Jonobek chet eldan kelganda beruvdi. Ey, topildi. Hojim. Tezis qilamiz. Qo'yib ketamiz, hojim. Hozirmas qaytdik-ku. Ey, yashang, yashang. Topildi. Ay, lekin yaxshi. Bunchalik ham tez ta'sir qiladi deb o'ylamagan edim. Voy, zo'r bo'ldi ya. Yo'q, rahmat. Zo'r bo'ldi. Xullas, sizlarning kayfiyatingizni ko'rib juda ham xursandman. Voy, biz ham xursandmiz. Yordamim tegdi degan umiddaman. Albatta. Sikin. Albatta. Bundan keyin shu holatingizni asrab qoling, xo'p? Chingan bo'lsanglar, men unda bora qolay. Yotadigan bo'lib ham keling. Meni masr tutasizlik. Xo'p. Men sizni o'zim kuzatib. Yo'q. O'zlari ketadilar. Yo'q. Shart emas. Men o'zim ketaman. Chunki bunga yuragim bardosh bera olmaydi. Mayli, hammaga hay. Yaxshi boring. Xayr. Singiljonim. Yaxshi, yaxshi boring, opajon. Hay. Hammaga hay. Hayr, hayr. Yaxshi qolinglar. Salomat bo'ling. Uyiga 2 oyda yetib borsa kerak, ha? Undan ancha vaqt yetib boradi. Atajon. Opamizga ma'qul bo'ldilarmi? Qarang, hammani kayfiyat ko'tarildi. Nimasini aytasiz? Agar yana biror marta shunday holat yuz beradigan bo'lsa, opamlarni yana chaqiramiz. Iltimos. Keragi yo'q. Keling. Rahmat. Biz har doim shu kayfiyatda yuramiz. Demak, tasavvurlik dedi? Rasayam. Dadasi. Foydasi bor. Shunaqami dadasi? Ha, shunaqa. Mayli. Hamma ishiga. Qani ketdik. Uyg'on, otabek. Ketdik. Robiya. Labba. Yur. Men oshxonada idish yuvaman. Sen esa yonimda o'tirasan. Xo'p, bo'ladi, opa. Yur. Rahmat aka. Yuring. Sen ham yumushlaringni qil. Rahmat. Tur yo'qol. Shu ishni oxirigacha yetkazib qo'y, yaxshi bo'ladi. Sirna opa, marhamat. Rahmat.
sen? İzlemeken cahim kalmadı ki, kongura kalmadan hiç kayıtlar gibi bilgilerim yok. Türkiye'ye gitip kaldın mı? Vay, rastana! Vay, turmuşka çıktın mı? Türkiye'ye? Vay, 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 iloya koşa karı gün. Uşağınlarda baklı, tahtlı olup yaşayın, hop mu? Vay, barakalla. Vay, rosa kursan buldum. Ne? Nima? Dachadaman, dacha. Xonim, nima gap? Ha, dachadaman. Ha. Dadasi chiqdi. Yaxshi ololmayapti. Ana antenna yaxshi emas-da dachamizda. Yana qo'ng'iroqlashamiz, xo'pmi? Baxtli bo'lgin. Qo'sha qarigin, xo'p. Mayli, xo'p. Bo'pti, mayli. Ha, xonim. Nimaga unaqa qilasiz? Kimni aldayapsan dachada men? Aldayotganim yo'q. Yaxshi niyat qilyapman. O'zi ahvolimiz bir ahvol bo'layotgan bo'lsa. Nima qilib ahvolimizga? Yaxshi ahvolimiz. Kim bilan gaplashyapsan? Muhabbat. Oh. Muhabbat. Muhabbat xon, din. Nimaga muhabbat xon? Oh, muhabbat, muhabbat. Sırlı alam sırlı... Ha? Ha, o şey dükkanı ne koruyun kaldı? İyirge deyip gitti. Yok. Kaçan? Rostan mı? Hmm, Rostan. Vay. Kop boptu mu dükkanı? Hı? Tohtu tohtu. İki aydı değil mi? Demek April, Mart. Nimaning hisobini qilyapsiz? Asabimga tegmang dadasi. Vay. Meni asabiylashtirmang, namuncha voy voylaysiz. Gapirasizmi yo'qmi? Yomon bo'pti-da lekin. Jig'imga tegmang dadasi. Ana erkakka rahmim kelyapti, erkakka. Bitta erkakni baxtsiz qildi. Nimaga baxtsiz bo'ladi? Ikki oydan beri azobdadir bechora. Ertalabdan kechgacha do'konma do'kon yursa u, erini topganini ko'chaga sovurib yuboradi. Hashamat ko'rgangan. Hammanasan, hammanasiga ko'nik uchansan. Men haqimda gapiryapsan dadasi? Ha? Men shu turishimda sizga yoqamanmi? Ha, o'zi shu turishingda yoqasan menga. Yo'q. Voy, mana shu roda poda. Mana mashu roda poda yoqasiz, xonim. Qayoqdagi kiyim bilan kiyib yuribsiz? Yo'q. Men bo'lsa, men esa sizdan shubhalanib yuribman. Haligi yomon tush ko'rdim. Ana kuni sizga SMS kelganda, muhabbatdan kelgan deb o'ylabman. Tushimda muhabbat bilan MTSdan kelgan SMS. Ha, muhabbat bilan ketib olgan ekansiz tushimda. Yo'q. Buni ustiga esa tusan qilib olib, ikkita shokolad olib ketdingiz. Shubhalar ichiga qolib ketdim. A, u ikkita shokoladni qo'shdim bolalarga berdim-ku. Yo'q. Bunda turib olib kelasa, assalomu alaykum amaki. Rostana. A shunda ularga bitta narsa kerak beraman. Ha. Ha, sen muhabbatga rashq qilib yuribsanmi? Lekin arziydi rashq sen. Ha, arziydi. Ya assalomu alaykum. Ke rahmat. Va alaykum assalom. Endi nima qilyapsiz? Bering baqa. Bering. Qoch, o'zim qilaman. Sizga yarashmaydi, xo'jayin. Yarashadi, men yarashmaydi. A, mayli, buni qo'yib turing, yangilik bor. Yangilik bo'lganda ham yangilikni zo'ri. Nima ekan? Men sizga kecha nima deydim? A, biznes qilish uchun pul topaman deydimmi? A, esladimmi oxiri? E, o'sha psixologga ming rahmat. E, eslatib yubordim. Puding! Mana o'sha. Ay, endi bu seni pulingda. Xo'jayin, bu nima deganingiz? Seniki meniki bormi? Bizda bitta oilamiz-ku, xo'jayin. Hop. Yetarmikan bu? Ishlatmasam ortmam qoladimi? Biznes qilamiz deyapsan-ku, qanaqa ishlatmaymiz? Men hammasini hisob kitobini qilib chiqdim. Xo'sh. Har o'zida ham gaplashib qo'ydim. Bozordan 3 ta joy gaplashdim.
üçte joyda oturamiz, savdoni qilamiz. Qara, bozorda bo'ldi. Bozorda shunda ham tarvuz ko'p. Biz bunday qilamiz. Mana shu mahallalar bor-ku. Mahallalarning ko'chasini boshida, ha? Odamlar bozorga borib avora bo'lib o'tirishmaydi. Shunday uyga kelayotganda olib ketaverishadi. Ey, yashang xo'jayin. Zo'r fikr. Haqiqatan ham salqin joyga suvliroq turdi, ha? Ana o'sha joyda o'tir. Zo'r bo'ladi. Yoniga ayron qo'yib qo'yamiz. Kompot qo'yamiz. Qurt sigaret ham qo'yib qo'yamiz. Ey, qancha pul? Keyin sizga katta ustaxona ochib beramiz. O'zingizga. Sigaret bo'lmaydi. U mumkin emas. Yo'q, ey. Bo'ldi. Bo'lmasa hisob-kitobini qilaylik. Ana sirdaryolik o'rtoqlaringizga qo'ng'iroq qiling. Bo'ldi, telefon qilamiz. Menga qara. Xo'sh. Bir yana mendan kelasini qilmasa. Qani? Voy, sekirog'ot. Sekirog'ot deyapman-ku. Ey, jam maydalarni aralashtirib bilan lekin. Xo'p, maydalarni bek qo'layapmiz. Ha, nariga qol maydalar. Qani? Xo'p. Bu yerga shunaqa bo'ldimi? Ha, shunaqa. Aha. Mana shu yerga qo'yaman. Aha. Voy, voy. Oxiriga. Nariyani tekislalar endi. Riyonimi? Ey, menga qara. 900 31 ha. 930 da, ha. 930. Ey, xo'jayin. Ha. Qarang barakani. Ama sirdaryolik o'rtog'ingizdan olganimiz yaxshi bo'ldi. Savdoni qoyil qildimmi? Ey, sindirib qo'ydingiz. Barakasini bering. Barakasini bering. Barakasini bering. Barakasini bering. Ha, bo'pti. Halilah xomi. Ilohim. Savdomiz zo'r bo'lsin. Barakasini bersin. Amin. Allohu akbar. Bitta ham qolmasin. Fatha dinar rad suvoya karrot. Ey, qani kelinglar, kelinglar mana tarvuzda bo'l. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otaginam. Ey, kelyotam. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, uka? Qani tanlay, qanaqasidan? Qimonlarga baraka. Ey, rahmat, rahmat. Tanlay. Bu ana shunisini. Kattasinimi? Qaysi biri? Mana shunisimi? A, shuni. Ober. Ober ashan. Ana. Nech pul ekan? Endi otam 20 ming sotib olamiz-u, sizga 15 qilib beraman. A, yaxshiga o'xshaydi lekin. Xo'p. Zo'ridan. Amin. Qimonlarga baraka bersin. Ay, yomonamas. Mana ukam 15 ming. Mayli, rozi bo'ling. Roziman. Rahmat, osh bo'lsin. Rahmat. Qalay savdo? Zo'rmi? Zo'r. Zo'r. Ha, barakasini bersin. Yaxshi yaflar, yaxshi yaxshi. Bu oilaning yo'qda ro'shashi. Yaxshi yaflar, yaxshi yaxshi. Bu oilaning yo'qda ro'shashi. Mana, mana, mana eng zo'r oila. Kayfiyatimiz doim joyda. Har kunlik hamrohimiz kulgu. Kulgu umr uchun bu foyda. Onda sonda bo'lib turar kamchiliklar ham. Ammo tezda hammasiga berilar barham. Eng ahli oilamiz bizlar jamuljam. Begona alam bizga begona durg'an. Xonadonda kunu tunda alo kayfiyat. Uzilmaydi hech qachon mehr oqibat. Zerikishga vaqt yo'q bo'lmaydi fursat. Yaxshi yeflar oilasida yaxshi kayfiyat. Yaxshi yeflar. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahli oila ular bir oila. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahli oila ular bir oila. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi. Bu oilaning yo'qda ro'shashi. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi. Bu oilaning yo'qda ro'shashi. Yana
mənə şu ailə Oxşaşı yox mənə şu ailə Kulib yengər gəlsən xəm qayğu Qayğu külməz külgü bor cəhədə Tugəməzdik qorunsa xəm macaraları Uzulməydə buzulməydə asaparları Yaxşı gündə şaşul edidə yaları Bolədə bəri, bolib durədə bəri Xanadəndə qonutundə alo keyfiyyət Uzulməydə heç qaçul mexirraq qıbət Zərə kişkə vaqt yox, bolməydə fursat Yaxşı iflər ailəsində yaxşı keyfiyyət Yaxşı iflər Yaxşı evlər, en yaxşı aile Yaxşılik bor, ular bor cayda Aile de bor, bir altın qayda En yaxşı aile, ular bir aile Yaxşı evlər, en yaxşı aile Yaxşılik bor, ular bor cayda Aile de bor, bir altın qayda En yaxşı aile, ular bir aile Yaxşı evlər, yaxşı yaxşı Bu ailənin yoxdur ruhşaşı Yaxşı evlər, yaxşı yaxşı Bu ailənin yoxdur ruhşaşı